Instagramda xizmat ko'rsatgan пользователь degan nomni mana shu bolaga berib turib, bunday boshiga shaqli dubulg'ani kiygizib, rasmga olib, Instagramda logotipini o'rniga qo'yib beradigan bo'lib qoldi. Har bitta videoga layk bosgan yo har bitta videoni kimgadir jo'natgan. Yer yuzini aholisi shu bola layk bosib menga tashlash uchun kontent qilyapti, tushunyapsizlarmi? Hammasini tashlaydi. Va bu haftasiga 9 kun, kunda 36 soat video ko'rib o'tiradida. Bir narsa chekami, bir narsa yeydimi deyman, yo miyasini o'rnida bir haligi nima desa bo'ladi, miyasi sarobga turamikin deymanda to'g'risida, chunki layk bosayotgan narsasi bir biriga to'g'ri kelmaydi. Mada bitta opa diskotekada o'yinga tushyapti, mada bitta domlani ma'ruzasi ketyapti. O'zi har bitta videoda alohida e'tiqod bilan kirib ko'ryapsanmi jinni, bu bir biriga to'g'ri kelmaydi desangiz, bosilib ketdi. Oldingizda o'tirib ham mana videoni tepasida ko'rib turasiz, bunday ko'rib turib tashlab beradi. Nima tashlayapsan siz? Uyga borib meni eslab berasiz. O tug'ruq haqidagi videoni ko'rib nimaga men seni eslashim kerak? Jinnimisan? Men seni eslashim uchun video ko'rib, lo'lilarni to'yini tashlashing kerak menga. Bo'ldi, tashlama, blokla.